Uy sharoitida farzandlarimizni immunitetini mustahkamlaymiz. Eng asosiysi, bu tabiiy, ilmiy asoslangan va foydali. Birinchisi, uyqu soati. Bolalar albatta 9:00da uxlashlari kerak. Katta yoshdagi bolalar 7-8 soat, kichik yoshdagi bolalar 9-12 soat uxlashlari zarur. Bu paytda organizmda yangi hujayralarni ko'payishi, o'sish gormonini rivojlanishi va albatta immun tizimini rivojlanishi kuzatiladi. Ikkinchisi, ovqat ratsioniga e'tibor qaratish. Ovqatlarda albatta meva, sabzavot va ko'katlar bo'lishi kerak. Ratsionda albatta har kuni vitamin C ga boy bo'lgan mahsulotlar, bulg'or qalampirlar, sitrus mevalar va qora smorodina, vitamin D ga boy mahsulotlar, tuxum, baliq, ruhga boy mahsulotlar, yong'oq va go'sht mahsulotlari iste'mol qilishlari shart. Uchinchi qoida, yetarlicha suyuqlik iste'mol qilish. Yetarlicha suyuqlik iste'mol qilish organizmni toksinlardan yuvishga sababchi bo'ladi. Oddiygina suv juda ham foydali hisoblanadi. Bundan tashqari kompot, choy va bulyonlar ham qabul qilishingiz mumkin. To'rtinchi qoida, jismoniy faollik. Jismoniy faollikka raqs, piyoda yurish yokida jismoniy mashg'ulotlardan foydalanishingiz mumkin. Beshinchi qoida, toza havo va quyosh nuri. Xonani imkon qadar tez-tez shamollating va vlajniy uborka qilishni unutmang. Iloji bo'lsa, toza havoda sayr qiling. Ertalabki quyosh nuri vitamin D ni ko'payishiga va immun tizimini ko'tarilishiga sababchi bo'ladi. Oltinchi qoida, stresslardan qochamiz, chunki stress gormonlari organizmda immun tizimini pasayishiga sababchi bo'ladi. Bunda siz sevimli mashg'ulotlaringiz yoki raqsdan foydalanishingiz mumkin. Maslahatlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, saqlab qo'ying va bizga obuna bo'ling. Yanada foydaliroq maslahatlarni o'tkazib yubormaslik uchun. Zero orzularni sog'lom bolalar quradi. Biz bilan farzandlaringizni sog'lomlashtiring.